Yana esimga tushdi ul bevafo go'zal yor. Xo'p ajoyib dam edi. Qorli, qirovli kunlar, masrur edim baxtimdan, shirin tush ko'rib tunlar. Laylak qor yoqqanida uni ilk bor ko'rgandim. Ko'rib uni qalbimda sehrli his tuygandim. O'tirardi qarshimda shiringina jilmayib. Qor shu onda atayin yog'ar edi puchayib. Men hech ko'z uzolmadim betakror ko'zlaridan. Maftun bo'lib qolgandim samimiy so'zlaridan. U juda dilbar edi, kulib turardi yuzi. Kulgichlarda yashirin bor edi shirin nozi. Ilk muhabbatim edi ul bevafo go'zal yor, uchratgandim men uni yoqqanida laylak qor. Samimiy suhbatidan zavq olardim bir jahon. Uchratmagandim avval bundayin shirin zabon. Qo'l ushlashib yurardik bog'lar ichra ikkimiz. Xayolimda bir umr buzilmasdi sevgimiz. Sirdoshim edi tanho ul bevafo go'zal yor. Tanishgandim u bilan yoqqanida laylak qor. Ko'zimizga tikilib tinmay suhbat qurardik. Yoz oylari qirg'oqdan chig'anoqlar terardik. Ahd va paymon qilgandik ul bevafo yor bilan, qasam ham ichgan edik oppoq nafis qor bilan. Tunlari uxlamasdan o'ylab chiqardim uni. U aslo sevmas ekan, sezmas ekanman buni. Afsus, meni tark etdi. Ul bevafo go'zal yor, sevgan edim men uni yoqqanida laylak qor. Ko'rdim boshqasi bilan yurardi bevafo yor. Samodan esa tinmay yog'ar edi laylak qor. Xotiralarni qo'zg'ab yana yog'di laylak qor. Yurib borardim sekin, kumush qish fasli edi. Osmondan biram go'zal laylak qor yog'ar edi. Nogoh nazarim tushdi ul bevafo go'zalga, negadir harakati o'xshardi telbalarga. Jinni bo'lib qolganmi deb o'yladim men uni. Surishtirib so'ng bildim haqiqatligin buni. Aqldan ozgan edi ul bevafo go'zal yor, shunda ham esa tinmay yog'ar edi laylak qor. So'ng biroz vaqtlar o'tdi, balki oylar, balki yil. Bir fojia bo'lgandi, ayta olmaydi buni til. Eshitdim-u yig'ladim, kelmas edi ishongim. Har qancha bo'lganda ham men uni sevar edim. Olamdan o'tgan edi ul bevafo go'zal yor. Doimgidek samodan yog'ar edi laylak qor. Bevafo bo'lsa-da u yashab yursa bo'lardi. Hayotda baxtli yursa ko'nglim nurga to'lardi.